Assalomu alaykum yurtdoshlar. Yusuf Moto kanalining podpischilari. Qashqadaryo viloyat Yakkabog' tumani, Yakkabog' Sharsabz trassasi yo'lida arintiramiz. Miyozor ixtisoslashtirilgan prezident maktab ro'parasida. Akalar, siz kutgan, siz izlagan kvadrotsikllarimizni zo'rlaridan keldi. Xudo xolasa bitta obzor qo'yamiz. Narxlarini oxirida aytib ketamiz. Like'larni bosib ayamaymiz akalar. Xo'p, mana samasvalli, mana o'zi ko'tarib to'kadigani oldingilariga nisbatan ham ancha materiallari baqotidan kelgan. Zakaz qildik. Hisobi nasos bilan ko'targanda yukni ramalari bukilib qiyshab ketmasligi uchun. Bu yoqda yig'ilmaganlari bor. Bu yoqda mana yig'ilgan tayyorlar, mana shogirdlarimiz yig'ib taqlashyapti. Xo'p. Hali o'sha 2-3 ta zakaz ham olib qo'yganmiz. Xudo xolasa chiqazo'ramiz. Xo'p, mana samasvalli kvadrotsiklimiz hammasi pol kabinali akalar. Like'larni bosing. Xo'p, kelgan. Mana bu hozir samasvalligimiz pol kabinasi qo'yilgan holati, hali yana ozginacha ishi bor. Mana bu yog'imiz ham polni kvadrotsiklimiz mana bunisi faqat samasval emas, ko'tarib to'kmaydi. Qolganlari mana samasvalliklarda. Xo'p, buni yana bitta yomon tomoni udari. Xo'p, ham bunaqa pulchalari bo'ladi. Ana. Xo'p, mana bitta qo'shiladi. Ha. Nima deyapti bu? Mana. Oldingilarida mana buni o'ziydi. Ha, buni o'ziydi oldin. Hozir absolutno bitta pult qilib zakaz qildik shtobi. Tushib olib bemalol troslarni tortib, ildirib qo'yib, yana qaytarib joyiga qo'yish uchun. Qiyinchilik bo'lmasligi uchun. Mana bu yoqda hech kim yo'q, mana. Hoppa! Akalar nima deyapti bu? Alohida mana samasvalligimiz mana ketdi mana. Mana bu yuk ko'taradigan bo'ladi mana. Mana ketdi. Akalar, bunaqasi hech joyda bo'lmagan. Narxlari ham juda arzon narxlarda. Mana hoppa. Mana 3 ta nasoslik. Ramalari baquvvat mustahkam ishlangan. Mana silindrlari ham mana tokli, hech qanaqa motorga ziyon tomoni yo'q. Akkumulyatorda o'zini kuchi bilan ishlaydi. Bemalol nima mazza qilib ishlatsa bo'ladi. Mana bortlari ham orqasi bemalol ko'tariladi. Yuklari ham payom sirrazi tushib ketadigan bo'ladi. Oldingi partiyalarimizda 2 tonna deb sotganmiz, lekin 3 tonna yuklarni ham bemalol ortishyapti. Muammo yo'q aka, bemalol tortishib ketyapti, deyishyapti. Mana hoppa. Hoppa, ana akalar, bu galash jinnisidan chaqirdik. Kiloratsizlar, narxlari o'ta arzon, juda hamyonbop, sifatli. Hammasi sifatlisidan bo'ladi. Xo'p, pultlari bo'ladi. Kompleksida kaska, futbolka, o'sha kompleksida o'sha narsalar bo'ladi. Radiatorli sistemalari, mana radiator, motorlar 250 kubali, faqat orqa balon tortadi. Samasvali zo'rdan. Kiloratsizlar bangillatib tashlayveramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamisha Yusuf Kamina.